Sh. Ovozing chiqasiz. Shamol. Nima eshityapsan shdan keyin? Ha, yoz o'g'lim. Shamol. Nima eshityapsan? Oxirisi M. M. Judayam yaxshi. Shamol. L. Oxiri. Ana. Nima bo'ldi o'qichi? Shamol. Shamol. Barakalla. Aytib yozgin. Shi, shdan keyin sh yoz, ha? Yumshoq xni qo'sh. Aha. Shi nima eshitilyapti shdan keyin? I. Barakalla. Nam. N. N. Judayam yaxshi. Keyin O. O emas, A harfi. A. Ilmog'i bor, a? A. Oxiri nima eshitding? Shinam. M.